Poytaxtimizda avtomobilsozlik borasida katta tajribaga ega bo'lgan mamlakatlarning qariyb 200 ga yaqin yetakchi muhandis olimlari ilmiy munozaraga kirishdi. Aynan issiq iqlim sharoitiga mos avtomobil yaratish borasida ilgari surilayotgan ilg'or nazariy qarashlar va yangi ishlanmalar istiqbolda qulay va xavfsiz tejamkor transport vositalarini yaratishga oid innovatsion yondashuvlar asoslab berildi. Turin Politexnika universitetida ish boshlagan xalqaro ilmiy texnik konferensiya tafsilotlari yanada qiziq. O'zbekiston avtomobil sozligida yangilik. Milliy ishlab chiqarishimizdagi Chevrolet Spark avtomobili ilmiy asoslangan elektromobilga aylantirildi. Turin Politexnika universiteti qoshidagi innovatsiya markazi muhandislari tomonidan modellashtirilgan ushbu elektromobil 3 tomonlama qulaylikka ega. Ekologik toza, iqtisodiy tejamkor va ko'p funksiyali ushbu elektromobilni kelajak avtomobili deyish mumkin. Milliy avtomobillarimiz mamlakatimiz iqtisodiy salohiyatini belgilovchi muhim sanoat tarmog'i. Sohaning rivoji zamonaviy texnologiyalarni joriy etishni, jahon avtomobil bozorida o'z o'rniga ega va turli sharoitlarga mos yangi namunalarni yaratishni talab etadi. Bugun Toshkentdagi Turin Politexnika universiteti dunyoning nufuzli avtobrendlari nazariyasi mualliflarini 104-chi bor bir manzil va mushtarak maqsadga birlashtirdi. Issiq iqlim sharoitiga mos avtomobillarni ishlab chiqarish va joriy etish mavzusidagi ushbu xalqaro konferensiya bu boradagi yangi loyihalar, ishlanmalar va ilmiy qarashlarning qaynoq muhokamasiga aylandi. Ham tejamkor, ham sohaning istiqbolli mahsuloti sifatida katta bozor uchun mo'ljallanayotgan yangi modellar yaratish ustida Belarus Respublikasi, Qozog'iston, Xitoy, Polsha, Rossiya, Amerika, Ukraina va O'zbekiston kabi davlatlarning 200 nafarga yaqin olimlaridan eng so'nggi g'oya, taklif va tajriba. Demak, raqobat yuqori. O'zbekistonda ushbu ko'zda tutilgan avtomobillarning ehtiyot qismlarini ishlab chiqaramiz. Biz bugungi xalqaro konferensiyada avtomobillarni iqlim sharoitiga mos holda ishlab chiqarishni takomillashtirish bilan bog'liq eng muhim masalalarni muhokama qildik. Eng e'tiborlisi ushbu bahs munozaralarga boy anjumanda talaba yoshlarning ishtirok etishi bo'ldi. Chunki ular ana shu ishlarning kelgusida sifatli davom ettiruvchilari sanaladi. Shu jihatdan ular bu yerda avtomobilsozlik bo'yicha ko'plab bilimlarga ega bo'lish bilan birga qator yetakchi mamlakatlar mutaxassislarining tajribalarini ham o'rganishdi. O'zbekiston avtomobil sanoati 2 yildirki yangi marralarni maqsad qilib tezlikni oshirgan. Avvallari avtomobillarning tayyor konstruksiyalarini olib ishlab chiqargan bo'lsak, endilikda jahon standartlariga mos o'z modellarimizni yaratishimiz kerak. Bu uchun qancha vaqt lozim? Bu bosqich 15-20 yil davom etadigan jarayon hisoblanadi. Mana shu jarayonlarni biz bugungi kundan O'zbekistonda boshlashimiz kerak. Jahon tajribasi shuni ko'rsatadiki, bunda birinchi navbatda, demak, kadrlar tayyorlanishi kerak. Ikkinchi navbatda bunga material texnik baza yaratilishi kerak va kelajakda mana shu yaratgan avtomobil raqobatbardosh avtomobil bo'lishi kerak. Demak, raqobatbardosh bo'lishi uchun biz bu dunyo bozoridagi raqobatchilarimizni o'rganishimiz kerak. Shu nuqtai nazardan biz doim mana shu o'zimizning yaqin hamkorlarimiz bilan birgalikda tajriba orttirib borishimiz kerak. Bugungi taraqqiyotning o'zi insonlar manfaati va xavfsizligini ta'minlashga qarab siljiyapti. Asosiy dastyorimizga aylangan avtomobillarni ishlab chiqarishda ham aynan qulay, xavfsiz va zamonaviy tushunchasi jadallik bilan kirib borishi lozim. Manzilimizga yetuvchi yo'lda esa xoh issiq, xoh sovuq iqlim bo'lsin, xavfsizlik bosh mezon bo'lib qolaveradi.